Samarqand shahrining Qorasuv massivida qatroslagan maktab qurilishi davomida loyihadan chetlashib, arzon materiallardan foydalangan qurilish korxonasining ko'zbo'yamachiligi o'tmadi. Yuqoridagi qoidabuzarliklar Samarqand viloyati qurilish va uy-joy kommunal xo'jaligi sohasidagi hududiy nazorat qilish inspeksiyasi tomonidan Samarqand shahrida o'tkazilgan navbatdagi nazorat tadbirlari davomida ma'lum bo'ldi. Ya'ni, qurilish tashkiloti Timur Qalqon mas'uliyat cheklangan jamiyati loyihasida faollar zali va sport zalining tom qismiga gazablok terilishi ko'rsatilgan bo'lsa-da, joyida boshqa materialdan foydalangan. Bundan tashqari, devorlarga gazabloklar terilishda qurilish va me'yoriy qoidalarga amal qilinmagan, ya'ni oraliq choklari qorishma bilan to'liq to'ldirilmagan. O'rnatilgan ayrim deraza romlari oralig'i maxsus qorishma, ya'ni pena bilan to'liq yopilmagan. Yuqoridagi qoidabuzarliklar Samarqand viloyati qurilish va uy-joy kommunal xo'jaligi sohasida hududiy nazorat qilish inspeksiyasi tomonidan Samarqand shahrida o'tkazilgan navbatdagi nazorat tadbirlari davomida aniqlandi. Shuningdek, obyektda texnik xavfsizlik qoidalariga umuman amal qilinmayapti. Ishchilar maxsus kiyim-bosh bilan ta'minlanmagan. Qurilish obyektida buyurtmachining texnik, loyihaning mualliflik, pudratchining esa ichki nazorati o'z vaqti olib borilmagan. Aniqlangan qoidabuzarliklar inspeksiya tomonidan nazoratga olinib, qurilish pudrat tashkiloti mas'ullariga kamchiliklarni bartaraf etish yuzasidan yozma ko'rsatmalar berilgan. Loyihadan chetlashilgan holda devorlar terilgan, beton bloklar buzdirildi. Hozirgi kunda bu kabi nazorat tadbirlari viloyat bo'ylab davom etmoqda. Bugun Chingiz Nonqulov, Rustam Ragimov, Samarqand.